Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Jizzax Politexnika institutida transport fakulteti ijtimoiy fanlar kafedrasi o'qituvchisi Qodirov Qosim Ibodullayevich bo'laman. Bugungi darsimiz O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi fuqarolik jamiyat fanidan 8-chi mavzu dars mashg'ulotimiz. Dars mavzusi korrupsiyaga qarshi kurash fuqarolik jamiyat rivojlantirishining ustuvor sharti. Mavzumuz 4 derecelerden, 3 derecelerden ibaret. 21. asır başlangıcında özünün devlet müstakilliğini kolga kırtkan Özbekistan, milli hafsizlikini müstahkemleş, demokratik hukuki devlet ve fukaralı cemiyetin barpo etiş, manevi, milli kadretlerin tıklaş ve rövajlandırış, bazar ıksiyatının şekillendiriş ve rövajlandırış, adamlar için faravan turmuş şaraitlerin yaratıcıları özüge has yol bilen ilgerilip bormakta. Bu yol o'ta murakkab bo'lib, bir qancha muammolar, qiyinchiliklar, sinovlarga duch kelmoqda. Birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov o'zining O'zbekiston 21. asr bo'shag'asida xavfsizlikka tahdid, barqarorlik shartlari va taraqqiyot kafolatlari asarida xavfsizlikka tahdid deb nomlangan birinchi bobida 21. asr bo'shag'asida xalqaro vaziyat kuchlar nisbatidagi tub o'zgarishlar tahlil etiladi. Umumiy, mintaqaviy va milliy xavfsizlik masalalari ularning o'zaro bog'liqligi ko'rilgan xavfsizlikka tahdid solayotgan ijtimoiy siyosiy ziddiyatlar, qarama-qarshiliklar va muammolarni ularning ijtimoiy siyosiy, iqtisodiy, ma'naviy ildizlarini ilmiy, nazariy, amaliy jihatdan birinchi bor har tomonlama teran ochib bergan. Xo'sh, o'zi tahdid nima? U qanday tarixiy ildizlarga ega? Tahdid inson, jamiyat va davlat hayoti hamda faoliyatiga nisbatan muayyan davr mobaynida aniq maqsadga yo'naltirilgan mahalliy, hududiy, mintaqaviy va umumsayyoraviy salbiy omillarning tajovuzi tufayli aniq makon va zamonda vujudga keladigan xavf-xatar shakli muayyan beqaror siyosiy, ijtimoiy va tarixiy vaziyatni ifodalovchi tushuncha bo'lib hisoblanadi. Tahdidli ijtimoiy siyosiy vaziyatni ichiga keltiradigan turli xavf-xatarlar hamda ularni bartaraf etish muammosi buyuk ajdodlarimizning siyosat ilmiga doir fikr va xulosalarida o'z aksini topgan. Tahdidni yuzaga keltiradigan manbalarni ildiz otmasdan bartaraf qilish, unga nisbatan doimo ogoh, hushyor bo'lish, g'ofillikka yo'l qo'ymaslik haqidagi fikrlar allomalarimiz ajdodlarimizning siyosiy tafakkuridan keng o'rin olgan. Bu borada mutafakkir Abu Nasr Faromiyning davlatni aql idrok bilan boshqarish xalq boshiga tushgan xavf-xatarni kamaytirish va bartaraf etishdan iboratdir degan so'zlarni keltirib o'tmoqchimiz. Shuningdek, jumladan Amir Temur o'z saltanatini idora etishda barcha voqea hodisalar ijtimoiy-siyosiy jarayonlardan yetarli darajada boxabar bo'lib turish masalasiga alohida e'tibor qaratgan. Real xavf-xatarlarni oldindan ko'ra bilish uning xavflilik darajasini aniqlash maqsadida sohibqiron muntazam uzluksiz ishlaydigan o'z davri darajasidagi axborot tizimini shakllantirishni bosh vazifa qilib qo'ygan. Har bir diyorning aholisining ahvolidan ogoh bo'lib turdim. Har bir mamlakat ahvoli, sipohi rayatining kayfiyatini, turish-turmushini, qilmish-qidirmishlarini, bular o'rtalaridagi aloqalarni yozib menga bildirib turish uchun diyonatli to'g'ri qadamli kishilardan voqea nafislar belgiladim deyiladi Timur tuzuklarida. Shunday tahdidlardan biri hozirgi kunda butun dunyoni lazzaga solayotgan korrupsiya va jinoyatchilik tahdididir. Korrupsiya lotincha korruptio so'zidan kelib chiqqan bo'lib, buzish, yemirilish, sotib olish ma'nolarini anglatadi. Yuridik ensiklopediyada korrupsiya mansabdor shaxslar o'zlariga berilgan huquqlar va hokimiyat vakolatlaridan shaxsiy boylik orttirish uchun foydalanishda ifodalanuvchi siyosat yoki davlat boshqaruv sohasidagi jinoiy faoliyat sifatida ifoda etilgan. Mazkur illat mamlakatlarning iqtisodiy rivojlanishiga putur yetkazadi, demokratik institutlarni zaiflashtiradi, ijtimoiy tartibni buzadi. U bilan kurashish korrupsiyaning oldini olishning asosiy yo'llaridan biri shubhasiz aholining, davlat va jamoat tashkiloti vakillarining huquqiy madaniyatini yuksaltirish,
jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlash hisoblanadi. Korrupsiya va jinoyatchilik davlatning amaldagi qonunlariga xilof ravishda shaxsiy manfaatlarni qondirish yo'lida mansabdor shaxslar, oddiy fuqarolar tomonidan qilinadigan xatti-harakatlar va faoliyatlarining natijasidir. Ammo ular o'zlarining ko'lami jihatdan sodir etilishda qatnashadigan shaxslar yoki guruhlar salmog'i jihatdan bir-biridan farq qiladi. Xususan, korrupsiya davlat tizimida faoliyat ko'rsatayotgan mansabdor shaxslarning amaldagi qonunlarni nazar pisand qilmasdan boylik orttirish yoki o'z mansablaridan foydalanish yo'lida qilinadigan jirkanch xatti-harakatlaridir. Jinoyatchilik esa jamiyatda qonunlarga itoat etmaydigan har qanday fuqaro tomonidan sodir etilishi mumkin. Korrupsiya davlat tizimida faoliyat ko'rsatayotgan mansabdorlar tomonidan sodir etiladi va ko'lami jihatdan nihoyatda xatarli hisoblanadi. Korrupsiya vujudga kelib, u eng avvalo uyushgan jinoyat tuzilmalariga madadkor bo'lish yoki to'g'ridan-to'g'ri yordam berish uchun davlat xizmatining imkoniyatlaridan foydalanadi. Bu esa jinoyatchilik va korrupsiya jamiyatga keltiradigan salbiy oqibatlar tufayli jamiyat xavfsizligi va barqarorligiga to'g'ridan-to'g'ri tahdid ekanligini anglatadi. Korrupsiya davlat organlari xodimlari moddiy yoki mulkiy yo'sinda g'ayriqonuniy shaxsiy naf ko'rish maqsadida o'z xizmat mavqeidan foydalanishda ifodalanadigan ijtimoiy hodisa hisoblanadi. Lekin faqat davlat xizmatchilari korrupsiya faoliyatining subyektlari hisoblanadi. Chunki korrupsiya munosabati yuzaga kelishiga sabab bo'ladigan qarorlar qabul qilish yoki harakatlar sodir etish uchun hokimiyat vakolatiga faqat ular ega bo'ladi. Yuqoridagilar korrupsiyaga berilgan ta'riflardir. Hozir ham bu tushunchani yotishi bir qancha ta'riflar bor. Xususan, Birlashgan Millatlar Tashkilotining korrupsiyaga qarshi konvensiyasida korrupsiyaga eng qisqa, lekin keng qamrovli ta'rif quyidagicha berilgan. Jumladan, konvensiyada shunday deyiladi: korrupsiya bu shaxsiy naf ko'rish maqsadida davlat hokimiyatini suiiste'mol qilishdir. Mamlakatimizda mazkur muammoga qarshi kurash masalasiga mustaqillikning dastlabki kunlaridanoq jiddiy e'tibor qaratib kelinmoqda. O'tgan davr mobaynida korrupsiya va jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda uning oldini olishga qaratilgan mustahkam huquqiy baza shakllantirildi. Respublikamizga Birlashgan Millatlar homiyligida qabul qilingan ECOSOS Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqtisodiy va ijtimoiy kengashining korrupsiyaga qarshi kurash rezolyutsiyasi, davlat mansabdor shaxslarining xalqaro axloq kodeksi, xalqaro tijorat tashkilotlarida korrupsiya va poraxo'rlikka qarshi kurash haqidagi deklaratsiya, millatlararo uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash konvensiyasi va 2017 yil 3 yanvarda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonuni alohida muhim omil hisoblanadi. Xalqaro hujjatlar ichida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan qabul qilingan korrupsiyaga qarshi konvensiya 2003 yil 31 oktyabrda asosiy xalqaro huquqiy hujjat hisoblanadi. O'zbekiston bu borada qat'iy qadam tashlab bormoqda. Bevosita davlatimiz 2013 yil mart oyida iqtisodiy hamkorlik va rivojlanish tashkiloti doirasida qabul qilingan korrupsiyaga qarshi kurashning Istanbul rejasiga, shuningdek Oliy Majlis tomonidan jinoiy dalolatlar legallashtirish va terrorizm moliyasiga qarshi kurash bo'yicha Yevrosiyo guruhi to'g'risidagi bitimni ratifikatsiya qildi. Zero, huquqiy demokratik erkin fuqarolik jamiyatini barpo etish jarayonida korrupsiya, jinoyatchilik, odam savdosi singari global illatlarga qarshi kurashish ularning oldini olishda faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar yoki davlat tashkilotlariga tayanib qolmasligimiz, balki ular bilan hamkorlikda jamoatchilik nazoratini kuchaytirish davrning o'zi taqozo etmoqda. Bu illatga qarshi kurashni jahon talablari asosida shakllantirish maqsadida 2008 yil 7 yilda mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining korrupsiyaga qarshi konvensiyasini ratifikatsiya qildi. Korrupsiyaga qarshi kurash siyosati davlat va jamiyat hayotining
turli sohalarda korrupsiyani oziqlantiradigan sabab va sharoitlarni bartaraf etishga qaratilgan har tomonlama va izchil chora tadbirlarni qamrab oladi. Jamiyatda huquqiy on va huquqiy madaniyatni yuksaltirish korrupsiyaga qarshi kurashning asosiy choralari bo'lmish huquqiy ta'lim va huquqiy tarbiya tizimini takomillashtirishni barcha davlat organlari, mansabdor shaxslar va fuqarolar tomonidan qonun va huquqqa bo'lgan ijobiy munosabatga yetishish, aholining huquqiy savodxonligini oshirish, fuqarolarning ijtimoiy huquq faolligini ta'minlash o'z ichiga oladi. Xulosa sifatida aytish mumkinki, bugungi kunda korrupsiyaga qarshi kurashish har bir davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Yurtboshimiz ta'biri bilan aytganda, korrupsiya degan balo, ya'ni poraxo'rlik, tamagirlik, xizmat vazifasini suiiste'mol qilish kabi illatlar uchrab turayotganini inkor etib bo'lmaydi. Qonunga zid bo'lgan bunday xunuk holatlar bilan murosa qilishga chek qo'yishning vaqti keldi. Demak, bevosita korrupsiyaga qarshi kurash dunyo miqyosidagi har bir davlatning alohida e'tiborida bo'lib kelmoqda. Mana shuning bilan bugungi mavzuimiz tugadi. Hammaga rahmat. Salomat bo'ling.